Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, mana hozir bu stol stulimiz Toshkentga sotildi. O'tgan safar ham olib borib beruvdik. Bu 8 talik, buni partasi katta. Hop, partasini eni 90, bunaqasiga 2 metrlik. O'sha chipor цвет idan коричневый bilan oq смесь qilingan. Taglari ham nihoyatda mustahkam, yaxshi ishlangan. Bu 8 taligi. Xudo xohlasa, buni hozir yuklab olib borib beramiz. Bu o'zi asli Tojikistonga o'tib ketadi. O'tgan safar olib borganimizda ham Tojikistonga ketgan ekan. Mana bu yerda bizni O'rimsaroy deb telefon nomerlarimiz yozilgan. Bemalol telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, har xil ranglardan bor, oq, yo'q, boshqasi. Biz o'zimiz yasaymiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, O'rimsaroy qishlog'i. Mana patr bosadigan joyda mana telefon nomerimiz ham bor. Shu yerga yozilgan oltin stol stullar. Uchtaligi, oltitaligi, u ichkarilarda to'la stol stullar bor. O'zimiz yasaymiz. Mana bolalar yasaydi, klientlar ham keldi. Hozir xudo xohlasa bularni yuklab jo'natib yuboramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Подписка qilib turganlarga barchalaringga rahmat.